yaqin. Imom Tahoviy rahmatullohi alayhning aqidalariga yozilgan sharhlarning deyarli hammasi Maturidiy ulamolar tomonidan yozilgan ekan. Illo bitta sharh bor. Al-Hanafi. Abu'l-Aiz Hanafiy bo'lib mashhur bo'lgan o'sha kishining sharhi 100% 100% Taymiyya aqidasi bo'yicha, Salafiy aqidasi bo'yicha yozilgan, kunimizdagi vahobiylarni, salafiylarni aqidasi bo'yicha yozilgan. U kishini Hanafiy deyishadi, Hanafiy mazhabda yoki fiqhda Hanafiy bo'lgani uchun emas deyishadi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, go'yoki Aqidatut Tahoviyani bundan boshqa sharhi yo'qdek, faqat shuni o'qishadi, shuni o'qitishadi, shuni targ'ib qilishadi. Ishonsangiz, Istanbulda nechta xohlasangiz, 100tami, 1000tami, undan ham ko'p xohlasangiz, qo'lingizga yetkazib beriladi shu kitob. Boshqa kitobga bu darajada bepul tarqatishmaydi, yetkazib berishmaydi. Sababi o'sha Abul-Aiz Hanafiy deb mashhur bo'lgan zot o'zi aslida Ibn Taymiyani rahmatullohi alayh aqidasini, salafiy aqidani jismiyya, hashaviy aqidani Imom Tahoviy rahmatullohi alayhning aqidasi soyasi ostida yashirishga harakat qilgan. Sizlardan ham so'rasangiz, qaysi kitobni tavsiya qilasiz desa, faqat shu bitta kitobni tavsiya qilaman, Tahoviyni aqidasi bor deydi. Abul-Aiz Hanafiyni kitobini o'qigin deydi. Go'yoki Abul-Aiz Hanafiyni Maturidiy aqidasida bo'lgandek qilib ko'rsatishga harakat qilishadi. Alloh taolo o'zi adashib qolishdan asrasin. Shunga o'xshash fiqhda bir savol. Men Hanafiyman deyishadi. Men Hanafiyman deyishadi. Faqat zaif hadislar kelganda zaif hadisni tark qilib, sahih hadisga amal qilaman deyishadi. Misol uchun, qon chiqishida Hanafiylar Imom Azamga sahih hadis yetib bormagan, zaif hadisni olgan yoki bo'lmasam rukuga ketishda, rukudan qaytishda qo'lni ko'tarish masalasida ham yoki bo'lmasam kindikni ostiga qo'yishni, qo'lni kindikni ostiga qo'yish, ominni ovoz chiqarib aytish kabi masalalarda sahih hadisga amal qilaman. Lekin men Hanafiyman. 5ta 10ta masalada sahih hadisga amal qilishim bilan Hanafiylikdan chiqib qolmayman deb da'vo qilishadi. Bu Hanafiylar haqiqatda Hanafiymi? Da'vosi haqiqatda to'g'rimi? Yo, bu da'vo o'shani man biroz moddiy jihatdan misol keltirdim. Bugungi zamonamizda Elon Maskni tijoriy harakatlarini ustidan kulayotgan odamning gapi bu. O'zini cho'ntagida xemiri yo'q, Elon Maskka aql o'rgatyapti bu. Uni gapi gap olinmaydi. Man sahih hadisga ergashaman degan gap, bu gapni Imom Shofiyiyning gaplarini dalil qilib, "Iza sahhal hadis fahuva mazhabi" degan Abu Hanifa rahimahulloh, "Mening gaplarim sahih sunnatga muvofiq kelmasa devorga uringlar" degan gaplari, "Men qayerdan olganligimni bilmasdan turib amal qilgan odamga joizmas" degan gaplari ostiga berkinib, bu gaplarni tarqatishyapti. Bu gaplar to'g'rimi desa, aslan to'g'ri. Faqat o'sha to'g'ri narsani orqasida yuklatilgan yuklamani ado qila oladigan odamga to'g'ri. Bir hadis Imom Subki, "Ma'na qawlil imam al-Muttolibi iza sahhal hadis fahuva madhabi" degan kitobni Imom Shofiyning shu gaplariga yozgan. Agar hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabimdir degan gapning ma'nosi. Imom Muttolibiyning bu gapning ma'nosi. O'shanda aytgan, sizga bir sahih hadis yetib keldi. Sahih hadis yetib keldi. Endi shunga mazhabning bunga amal qilmaganligini zohiran qarab amal qilib ketaverish to'g'rimi desa, noto'g'ri deydi. Nima qiladi desa, birinchi o'rinda mana shu hadis Imom Shofiyiyga yetib bormaganligini isbotlash kerak. Imom Shofiyiyga shu hadis yetib bormadimi? Aniq yetib bormaganmi? Mantiqan qaramaydi bu yerda. Mantiqan qarasa, hamma narsani inson aqlini ustun qo'ygan bo'lib qoladi naqldan. Bu joyda naqlga murojaat qiladi. Qani imomni hamma kitoblarini o'qib chiqsin, shu hadis u kishiga yetib bormaganligini isbotlasin, yetib bormagandan keyin bunga amal qilishligi sahih hadis muqaddam turadi. To'ppa to'g'ri, biz Imom Shofiyiyning Shofiyiy fikriga ergashmaymiz, Imom Shofiyiyning usul asosida sunnatga ergashishligiga ergashamiz, Shofiyiy bo'lsak.
Bu aniq bu. İmam Şafii özleri şunu aytyaptılar. İza sahal hadis fa huwa mazhabi. Özlerini azat kılıyaptılar. Ben sahih hadisge ergeşemem. İmam Abu Hanife mini gaplarım sünnetke muvafık kelmese devorga uring degende iki xil ma'nosi bor. Bittesi. Men o'sha ijtihod masalalarida kitob-u sünnetke suyanaman degani bu. Suyanmaganim u din ijtihodiy masala emas degani. Aniq suyanyapman ya'ni degani. O'shaning uchun uni isbotlash kerak. Mabodo yetib borganini isbotladi-yu, yetib bordi. Ko'rib turibdi. Bu oson emas. O'sha yetib bormaganini isbotlash to'g'risida bu Asarul Hadis Fihtilaful Fuqaha radhiyallohu anhum kitobida Muhammad Avvoma keltirganlar. Abu Hanifaga falon kitob yetib, falon hadis yetib bormagan deyish gap gapirishlikda oson, isbotlashlikda qiyin. Masalan bitta misol deganlar. O'sha La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitob. Hadis sahih hadis. Mana shu hadisni Abu Hanifaga yetib bormagan. Agar yetib borganda edi, Fatiha surasini o'qishlikni farz derdi. Fatiha o'qilmasa namoz bo'ladi demas edi. Degan mantiqiy bir gapni gapirgan. Shunda u kishiga aytishganki, siz Abu Hanifaning musnatlarini o'qiganmisiz? Musnatlari matbu, hozir qo'limizda musnatlari bor Abu Hanifaning. O'zlari muhaddis, Abu Hanifa hadis rivoyat qilganlar. Yo'q, o'qimaganman, oching. Ochdi deydi. Nechinchi betda ochsa, o'sha betda Abu Hanifa o'zlari rovi ekan. O'sha hadisni o'zlari rivoyat qilgan. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitob. Fatihatil Kitobni o'qimagan odamning namozi namoz emas degan gapni roviy o'zi Abu Hanifa o'zlari o'ziga hadis yetib bormaganimish. U gap oson gapiraverasan, lekin o'zi rivoyat qilgan. Demak, nimaga olmagan? Buni boshqa sabab bilan olmagan. Sababini ham istab topolmasa, nimaga olmaganining sababini ham istab topolmasa, hadisning sahihligiga 100% ishonch hosil qilsa, shofiiylar shu mazhab masalalari bo'yicha shofiiylarning keyingi avlodi, Muzani, undan keyingi barcha Ibn Salohlar, Imom Navoviylar to o'zgacha yetib kelgan ulamolarni bu hadisga aytgan fikrlarini o'rganib chiqib, undan keyin mutlaqo yetib bormaganini, bu mavzu to'g'risida Imom Shofiy mutlaqo bexabar ekanligini 100% isbotlasa, ha, hadisga ergashadi. Isbotla olmasa, unda chiranmasin. O'zi odatda isbotla olmaydi, yuqorida aytilgan gaplar juda og'ir yuklamalar. Buni da'vo qilgan bir qancha odamlar dunyoni o'zida ulamolar tomonidan to'xtatilgan. To'xtang deyilgan. Ibn Jarir at-Tabari mujtahidlik da'vo qilganlar to'xtang deyishgan. Abu Hamid al-G'azoliy qancha urinish qilganlar, oxiri yo Shofiyda qoldim deganlar. Imom Tahoviy qancha urinish qilganlar, oxiri Shofiydan chiqib, u yoq bu yoqqa murojaat qilib, oxiri Hanafiyga o'tganlar. Yo'q, boshqa yo'l yo'q. Katta-katta zotlar bu masalalarda mazhabning zaruratan mahfuz ekanligi, ma'sum ekanligini isbotlangan. Ularga hadislar 100% yetib borgan. Illo yasir, u yasirni keyingi avlod to'ldirgan. To'ldirgan va bu ma'sum. Bu mazhab masalasi islom ummatini bugunga qadar muhofaza qilib kelgan Qur'onning bashoratidan qaynoq bo'lgan, ya'ni qaynab chiqqan masala hisoblanadi. Men hadisga sahih ergashaman degan odam aslida talfiqqa ergashayotgan bo'ladi. Men o'sha misolni keltirdim. O'shalarning hammasi bismillah. Mana shu masalalarda mana bu sahih hadisga ko'ra ergashyapman desa, o'sha masalani o'rganing. Aslida u masala uning xayoliga ko'ra yengilroq ko'ringani uchun sahih tuyulyapti. O'zi sahih, u ham sahih-ku, bunga yengilroq ko'rinyapti. Masalan, Hanafi mazhabida zakotni narxini berish, qiymatini berish joiz. Bu masalada Hanafiylar dalili kuchli deyapti. Nima asosda kuchli deyapsiz buni? Bitta asosi bor, yengilroq. Zakotni o'zidan, bug'doyni o'zidan ber desa qiyin bo'ladi. Yengil asos bo'lyapti-da Hanafiylarga o'tib olyapti bu joyda. Qon chiqsa tahorat sinmaydi. Masalani unga jozibali jihati nima? Yengilroq. Qon chiqsa tahorat sinmaydi.
tahorat yangilab o'tirmaydi. Ya oson ekan deydi, ergash ko'taveradi. Lekin Imom Shofiyning usullariga ko'ra, Abu Hanifaning usullariga ko'ra, ularga bu hadis yetib borgan u, ularning usullariga ko'ra qon chiqsa tahorat sinadi, sinmaydi deyishlik ilmga asosan bo'lgan. Nafsoniyatiga ko'ra islom dedi yengil dinki deb paypoqqa mahs tortib ketaverish asosida bo'lmagan. Mumkin emas unaqa qanaqasiga nafs havoi nafsiga ergashib yangitdan bir mujtahidlarga muxolif gap gapiradi. Mutlaqo noto'g'ri. Omin jahri aytish masalasi. Rafliyaday mavzulari. Rafliyadan e'tiborga Abdulloh ibn Muborak bilan Abu Hanifa rahimahullohni yonma-yon namoz o'qiganlar rivoyati bor. Ba'zi ulamolar Abdulloh ibn Muborak fiqhiy masalalarda Abu Hanifani etagini tutgan deyishadi. Abdulloh ibn Muborak yonma-yon turganlarida Abu Hanifa rafliyadan qilib birinchi kirishdi. Namoz o'qidilar. Abdulloh ibn Muborak har rukunda rafliyadan qildilar. Rafliyadan qildilar. Shunda namozdan keyin Abdulloh ibn Muborakka qarab Abu Hanifa aytdilarki, "Rasul uchmoqchi bo'lib ucha olmadingiz-a?" dedilar. Deganda Abdulloh ibn Muborak aytganlar, "Sizdan boshida uchmoqchi bo'ldingiz, sizdan ucha olmadingiz" degan. Bu ikkalalarni o'rtasida bir latif suhbatda bundan nima olish mumkin? Abu Hanifaga bu hadis yetib borgan edi. Rafliyadayni yonlarida Abdulloh ibn Muborak turibdilar. U kishi muhaddis, Imom Buxoriyning shayxi. Mana shu zotlardan ko'rib turibdi faqat Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan Nabiy sallallohu alayhi vasallamning eng oxirgi namozlarini ko'rinishlarini olyaptilar. Chunki namoz takomillashib borayotgan ibodat. Namoz boshida boshqacharoq, eng boshida tahorat farz emas edi namozda. To'g'rimi? Tahorat farz emas edi. Makka davrida nozil bo'ldi namozning farziyati. Miroj Makka davrida bo'ldi. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila solati faghsilu wujuhakum va aydiyakum ila marofiq oyati Madinada nozil bo'ldi. Makkadan Madinagacha namozning farziyati mavjud edi. Tahorat farz emas edi, keyin mukammallashdi. Namozda oldin gapirilardi. Imom Muslim bob ochganlar al-kalam fi sola degan namozda gapirardi odamlar. Muoviya ibn Hakam as-Sulami kelib odamlar namoz o'qib turgan paytida gapirib aksi urganga yarhamukalloh va yashfik dedilar namozda. Imom Muslim rivoyati. Keyin sahobalar bir-birlariga qarab ko'zlarini katta-katta qilishdi. Jahl qilishib. Nima ko'l ko'zingni katta qilyapsan dedilar namozda. Keyin payg'ambarimiz namozdan chiqib aytdilarki, bu namoz unda bandaning gaplaridan gapirilmaydi dedilar. Demak, dastlab bir kishi Yamanga ketayotgan paytida payg'ambarimizning namozda turganlarida salom bersam alik oldi dedi. Yamandan qaytib kelib Rasulullohni ko'rdi, namoz o'qiyotgan ekan, salom bersa alik olmadilar. Namozdan keyinki aytdilarki, bu namoz bandaning so'zlari ishlatilmaydi bu yerda dedilar. Demak, namoz komil bo'lib boryapti, takomillashib kelyapti. Eng oxirgi rivoyat kimda bo'lishi mumkin? Abdulloh ibn Mas'udda. Fiqh borasida Abdulloh ibn Mas'udni oldiga kim tusha oladi? Sahobalarning ichidan kim tusha oladi? Hech kim tusha olmaydi. Abdulloh ibn Mas'ud gapirgan paytda hamma jim turadi. Bu kishi Kufaning madrasasini mudarrisi, eng katta zotlardan. Bu kishining rivoyatidan oldilar. Demak, Rafliyadayn keyinchalik mansux bo'ldi. Sahih rivoyatlarda bor. Keyin mansux bo'ldi. Mana shu mansuxni oldi bizda Hanafiy mazhabi. Shu bilan birga Shofiylarni tanqid qilmaymiz. Ha, Rafliyadayni mansux bo'lmagan, sahih sunnatda sobit desa amal qilsa qilaversin. Bu borada bag'ri kengmiz. Lekin hadis Abu Hanifaga yetib bormagan deb ta'na qilsa, unda ularga qarshi gapirishimiz kerak. Alloh razı bo'lsin. Katta rahmat. Jazokumulloh xayr.